Yo'q. Bunaqa shapaloqdan keyin bu qizga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Ya'ni kasbingizdan kelib chiqqan holatda. Masalan, man dizayner sifatida bu mudhish hodisani guvohi bo'lgan xonani butunlay o'zgartirib, to'g'ri dizayn asosida remont qilishni taklif bergan bo'lardim. Sababi eski xotiralar eski uyda qolsin, yangi hayot yangi dizayn bilan boshlansin. Bo'lmasam ishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib xonamizni mebel, gilam, parda va qolgan hamma narsadan bo'shatib olib, Musiqadan sezilib turibdiki, xonamiz yapon milliy dizayniga muhtoj. Bu shunchaki remont emas, bu yapon madaniyatiga hurmat. Nega aynan ularning milliy dizaynini tanlaganimni videoni oxirigacha ko'ring, bilib olasiz. Birinchi bo'lib uy yuragidan, ya'ni elektrikadan boshlaymiz. Devorlarni shtrabit qilib, simlarni kerakli tochkalarga tashlab olamiz. Shtrabi bo'lgan joylar bilan devorlarni suvab, ustidan tekis qilib shpaklovka tortamiz. Keyingi etap bu gipsokarton. Profil uni ustidan listlarni qotirib, unga ham tekis qilib shpaklovka suramiz. Ana endi отопление masalasiga ham yetib keldik. Podложка, turba, стяжка, topli pol tayyor. Hammani ikkilantiradigan masala bu rang masalasi. Uch xil variant ko'rib chiqamiz. Siz qaysi birini tanlaysiz? Kommentga yozib turing, men ishimni davom ettiraman. Kosmetik ishlarini boshlashdan oldin chang kirishni oldini olgan holatda spalni va zalga romlarni o'rnatamiz. Video qiziqarli va sizga yoqayotgan bo'lsa, like va podpiska bosib qo'ying. Biz sizga qiziqarli kontent tayyorlashda davom etamiz. Ko'pchiligi qaysi rang yoqqanini taxmin qilib, ikkinchi turgan rangi xonani bo'yimiz va kravatimiz bosh tarafiga profillarni qotirib, uni natural shifon bilan yopamiz va shu atmosferaga mos laminat yotqizamiz. Yordamchi chiroqni olib tashlab, spalniga to'g'ri освещение qilishni o'rganamiz. Kravat joyini aniqlab, uni chap, past va o'ng taraflariga galogen o'rnatiladi. Sababi yotganingizda ko'zingizga tushib noqulaylik tug'dirmasligi uchun kravatimizni chiroyli teksturalarni berib, svetni o'chiramiz. Bu narsani yaxshilab eslab qoling. Kravatingizni tegi va bosh qismini tepasiga подсветка qoldiring. Sababi juftingiz kechki payt xonadan chiqishi kerak bo'lib qolganida shu подсветка ni yoqib bemalol ko'rish imkoniyatini va sizni uyqungiz buzilmasligini ta'minlaydi. Endi tez va qisqaroq gapiraman, sababi 3 minutdan oshib ketsa kontentni tugallanmagan va tushunarsiz bo'lib qoladi. Xonaga kislorod va dekor uchun gul, xonada o'zini Yaponiyadagi his qilish uchun oboy, qirol va qirolicha uchun shkaf, tumba va sensor yorug'lik, 100% qo'l mehnati bilan tayyorlangan eshik, bambuk gilam, xona uchun включатель va rozetka o'rnatamiz. Qirolicha uchun jang stoli, ko'zgu, tayanch pufigi va qurollar. Xonani yorug'lik va har qanday nigohdan to'sish uchun natural jalyuzi. Dushman qarshisiga chiqishdan oldin o'zingizga qarash uchun oyna и обязательный подсветка установка qilamiz. Nega aynan yapon milliy dizayn tanlaganimni tushuntiraman. Chunki bu dizayn yapon oilasiga xos bo'lgandek soddalik, tartib va o'zaro hurmatni aks ettiradi. Bu uslubda har bir detal o'z o'rniga ega bo'lib, ortiqcha bezaklardan xoli. Yapon oilalaridagi tinchlik va muvozanat dizayn orqali ham yaqqol seziladi. Aynan shu sokin va mazmunli falsafa meni yapon dizayn tanlashga undadi. Fikringlarni kommentariyada kutaman. Bizdan uzoqlashmanglar. Hali oldinda qiziqarli faktlar bilan bu uy zalini birgalikda dizayn qilamiz.